Ras kelin, masalan, o'zini xizmatini to'kis ado qilolmayaptimi, ras kimnidir ko'ngli o'sha narsadan to'lmayaptimi, qoniqmayaptimi, xizmatkor olsin uyiga. Eng yaxshisi, eng yaxshisi shu. Qachongacha shu xizmatni orqasidan oila buziladi? Qachongacha shu xizmatkorlikni orqasidan, ayollarni xizmatkor bo'lishini orqasidan farzandlar yetim bo'ladi? Qachongacha? Hattoki shu xizmatni orqasidan o'zini unutib qo'ygan ayollar qancha? 24 soat shu qaynonasini, uydagilarni ko'nglini olish uchun xizmatdan u yog'iga o'tmaydi. Oxirgi payt oynaga qachon qaraganini unutib qo'ygan ayollar qancha? Bunaqa ayoldan sizlar nima kutasizlar? Qanaqa ilm egasi chiqishi mumkin bularni orqasidan? Kerak emas, voy, ayollar hamma narsaga ulguradi, ulgurishi kerak degan gaplar, hamma narsani evlaydi degan gaplar kerak emas. Ho'p, siz o'sha farzandingizni нянька ga berib qo'ygandirsiz, alohida chiqib qo'ygandirsiz, shuning uchun ham bu narsalarni balki tushunmassiz, lekin inson kengroq fikrlash kerak.